Assalomu alaykum, Sanjirbek Uskanam hurmatli obunachilari. Mana bugun haftaning payshanba kuni, 2-may 2024-yil. Qaytaraman, Farg'ona viloyati, Farg'ona shahar 5 boladamiz. Sanani qaytarib ketdi, juda ko'pchilik aka-ukalar sanani eshitishmayapti degan. 2-may 2024-yil. Biz Farg'ona viloyati, Farg'ona shahar 5 bolada g'alatigamiz fermalarda Qirg'izistondan ko'ldan kelgan shvez buqachalarimiz haqida syomka qilamiz. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarni bilsalardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatli yuklar. Xudo xohlasa 70 boshmi? 70 bosh aka. 70 bosh haqiqiy oqtumshuq oqquloq shvez novosalarimiz kelgan. Ekraningiz o'ng tomonda podpisatsiya tugmachasini bosib obuna o'qib qo'ysanglar, siz biz kirgizib borayotgan videolarni bilsalardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lsa, hurmatli yuklar. Bizning Telegram kanalimiz bor, Sanjirbek uzun nomlangan. O'tib obuna bo'lib qo'ysanglar, G'ayrat akamiz firmasi lokatsiyasini qo'yib qo'yamiz. Uzoqdan keladiganlar yoki bilmaydigan aka-ukalarimizga lokatsiyalar bilan kelish osonroq bo'ladi. Qiynalmasdan akamizga telefon qilib manzilni so'rab o'tirmaysiz. To'g'ridan to'g'ri kelishingiz mumkin. Ketdik bo'lmasam. Sekin. G'ayrat aka, assalomu alaykum. Keling Sanjirbek aka, assalomu alaykum aka. Shukursiz. Zo'r aka. Mana sizning kelishlaringizga xudo xolasa chiroyli shved buqalarni olib kelib qo'ydik aka. Uje novosida gullanish boshlabdi aqdayam a? Gullanish boshlandi. Aqda ju kamayishni ham boshladi aka, xudo xolasa mol. Boshlandi. O'tga chiqib ketyapti ko'pi. Aqda ju hammasi haydayapti. 5000 ta kiradigan bozorga aka 500 ta 600 ta mol kiryapti aka. Bu shu darajada kamayib ketganmi? Kamayib ketgan aka mollar, xudo xolasa mashhabda mana aka yangiliklar ham bo'ladi. Xudo xolasa, yaxshi. Xudo xolasa aka. Lekin endi bog'da chaylansi ko'rsatamiz. Birinchi o'rinda shunchalik eslaman kelganiga ham, lekin tirapni bo'plapsiz a? Trapda endi yangi qilmasak bo'lmayapti. Qiynalib ketyapmiz o'zimiz ham aka. Xolasa. Mana shu kunlarda hurmatiga ko'ra bitta narsani aytib ketay. Molni qaytdan olsangiz ham, mashitdan olasizmi, bozordan olasizmi yoki boshqa joydanmi? Birinchi o'rinda aytib ketay, yashir kasallikka hech kim javob bermaydi. Menga ham telefon qilmanglar iltimos. Mening ishim kelib reklama qilib berish. Men hech kimni molni ol deb nima qilmayman, majbur qilmayman. Yashir kasallikka misol uchun olgandan keyin betdan chiqib ketdimi? Deylik boyki boshqa joydan. Yo'lda uyqu qolishi ham mumkin, uyingizga borganda qo'shningizga uyqu qolishi ham mumkin. Havodan yuqadigan kasallik, to'g'rimi qaytadi aka? Qushdan ham yuqadi aka, u qushdan. Qushdan ham yuqadimi? Qushdan ham yuqadi. Lekin mana Qirg'izistonda aka mollarni ko'r. Mana shu baraka, bor baraka bo'ladi. Oyog'i sinib qoldi, yashka bo'lib qoldi degan gap so'z yo'q aka. To'g'ri. Borini olamiz. O'lib olsa ham olinadi. Baraka baraka aka. Baraka baraka, to'g'rimi? Baraka baraka aka. Baraka baraka. Lekin bu yerda Xudoga shukr, Allohga shukr, hurmatiga bir marta g'alati aganing orqasidan bir marta telefon qilib menga jalba qilmagan. Prosto hozir kelib qoldi shunaqa narsa. 2-3 kundan beri shunaqa narsa ko'payib ketyapti-da. Aytib ketyapman. Men birovni majbur qilmayman, mol oldi, boshqa qildi. Shuning uchun hurmatiga ko'ra yashurga birinchi o'rinda bozorda ham javob bermaydi, boshqa joyda ham. Aka, biz mollarga javob bera olamiz. Faqat 3 kungacha o'r, aka. Yeb ichiga. Yeb ichiga aka. Yashka, pashka unaqa narsalarga javob bermaymiz. Kelib, ko'rib aka, xudo xolasa. Ko'rib olishsa aka mollarni, xudo xolasa. Keyin mana bunaqa ayog'isini deb qo'ymasa, bo'kchirib qo'ymasa bo'ldi. Bo'ldi aka. Lekin bo'ko degan darajada yeydigan mollar bular, hurmatli yuklar. O'shaning uchun kam-kam. Akalarimiz aytishar, kam-kam odam hamisha odam qilib, ozgina rejimga o'tkazib oling bo'ldi. Endi sekin-sekin buqalarga o'tib ketyapti, boshidan problemaga o'tib ketib qoldik. 70 boshni boshlanish kerak. Bitta har xili bor ekan, hurmatli yuklar. Katta, kichik, yoshiga to'lgan, yoshidan o'tgan, har doimgidek zo'r. O'tgan safargi asadkilar yo'q aka. 2 donamiki 3 dona bor edi aka. Aytib o'taveringlar, ha, ichida. Qolgani yangi aka. Mollar. O'tgan safar ham akalar xursand bo'lib ketishdimi kelib? Albizatilni akajon. Jonim mollar. Mollar vashchi zo'r aka, charchag'i hali ichida turibdi, chiqib o'rgan yo'q aka. Dastavkamiz qanaqa bo'ladi? Kelishilgan holatda Sanjarbek aka, xudo xolasa. Kelishilgan holatda. Lekin aniq qilib beraman debsiz. Yo'q, kelishib qolsa xudo xolasa qilib beramiz Sanjarbek aka. Kelishib qolsa qilib beriladi. Xudo xolasa. Yaxshi, hurmatli yuklar, mollar ko'ryapsizlar, o'zingizlar nima deydi? Iloji bo'lsa kelib ko'rib oling. Bo'lmasa onlayn savdo ham bo'ladi qayta aka. Bor, bor, bor aka, sotyapmiz onlayn savdo ham aka. Bo'ldi, onlayn savdo ham bitta narxlar chiroyli qilib berasiz aka, o'tgan safar. Xudo xolasa aka. Xudo xolasa mollar chiroyli qilib narxlarni aytib bersangiz, mana qarang aka. Smeshinning variantlarimiz ham bor aka, xudo xolasa. Bor, bor aka. Smeshinning variantlari ham bor ekan, hurmatli yuklar, o'z ko'rdingizlar, jonivorlarni mamnun qilib qabul qilgan shvetsiya gibrid variantlari bor. Angus bilan smeshinisi bor. Undaqa oppoq haqiqiy shvetslardan bor ekanlar. Aytyapman-ku, zo'r mollar. Kelinglar, faqat ko'ringlar.
Bu mesela online bana. Buraya yapsın. Kaç sizin mallı screenshot taşıyasınız WhatsApp'tan? WhatsApp Telegram var ki. Var var ki. Şu video koyulgen ki ki internet yok koyuldu yani hemiz oldu. Oldu oldu yok duradık da kolası. Bana smashini variyatlarımız. Sence de ki Angus ki. Angus. Bana ki. Canı var. Ama paçalar. Hala da ki ne iş buldu şimdi pullar ki? Ki kuda kolası. Mallarımızı 10.5 milyonla 3'ten mi tuttakı verilemez. Aha başlanışı ki. Başlanışı ki. İçiden daha kolası ki. Bundan bağlı keyin aka 13.5 milyondan tepasi. Tepa pasida suvda bitadi. Aka 13.5 million oldi. Aha. Bağa aka quyuq suyu qilib kelishtirib holatda beraveramiz aka. Aka 70 boshda bitta joyga bo'shatib qo'ysachi aka. Agar bir joyga bo'shatib qo'ysa aka 12 milliondan berdim. 12 milliondan. 12 milliondan berdim aka. O'tib berasa. Xudo xolasa mollar kelib ko'rsin aka. Xudo xolasa yoqadi mollar aka. Bir-biridan go'zal. Keldi qo'lduşa savdoni qilsa, xayr bo'ldi. Berdim, aka, xudo xolasa. Aksariyat nechi million olasiz ko'proq bitdi? Aka, 12 million tepasida, 12 millionli. Mana shunaqada aka, asosiy ko'proq mol. Bo'laveradi, xudo xolasa. Jonivor. Prosta 2 ta, 3 ta, 4 ta qilib beramiz degan sababi kichkinaroqlari ham bor. 10.5 millionlidan aka. Orasida? Orasida bor. Qolgani aka, standartning 12 millionni sotaveramiz. Optim hammasini olgan odamga aka. Qachon keldi qaytadiki bular? Bugün ikinci gün aka, xudo xolasa. İkinci gün. Demek bu sekin sınavdan o'tyapti. Sınavdan o'tyapti aka, xudo xolasa. Siz emlama qilmadingizmi, qildingizmi? Yo'q, qilganimiz yo'q Sanjarbek aka. U yoqda ham endi gumon. Ular qilganmi, qilmaganmi? Qilinmagan aqli ham aka, bari mollar. To'g'ri. Mana aka, uni mollarimizni ham ko'ring, mana 14 millionlik mollar, 14.5 millionlik buqalar mana ular. Smeshinliklar aka. 13.5 o'tib beraveras. 13.5 milliondan chek xayri bor qilib beramiz aka. Bunaqadan ko'p aka. Bo'ldi. Xudo xolasa. Mana ma'nolar ham bor. Bunaqa bo'lsa sizlar olib borasizlar. Shomonlashi bilan bitgan narsaga sekin-sekinlik bilan ukol qilib qo'yasiz. Ishtahasiga jonivorlar. Uje lekin qonunlar chiqishni boshlabdi. Mollar ba'zi charchoqda bir hafta kun charchoq chiqmaydi. Xudo xolasa charchoqlar chiqib qolgandan keyin o'sishni ko'rasiz. Jonivorlarni. Mana shunaqa bitta quvra bo'lsa olib tashlab qo'ysangiz, bundan kattaroq bo'lsa yana ham yaxshi. Bemalol yuraveradi. Bular ichkarida ham joy bor, kirib chiqib yuraveradi. Mana shu yerda 30 ta ovoz bo'lsa mazaq yuradimi? Vabshe yayraveradi aka, 50 ta 50 tadan tursa ham yayraveradi aka. Endi aytmoqchiman, bitta katta bo'lgandan keyin joy ham kichkina bo'ladi. Kichkina bo'ladi aka. Har bitta quvrada mana yonboshingizda ham 50 ta 50 tadan turadi aka. O'zingiz yaxshi bilasiz. Sanjarbek aka. O'zlari ham shunaqa buqalardan boqishadi kelar. Ham bu yerda tirikchilik qilishadi. O'zingiz aksariyat mana shunaqa buqa bo'qasa? O'zi mana shunaqa buqalardan olib tashalgan buqalar aka, 2 oy bo'lgan yo'q aka. Mana misol kelib ko'rsa aka, xudo xolasa. Mollar ulardan ham go'zal bo'lib ketadi aka, xudo xolasa. Aksariyat asad kelasiz-da, qolgan qolganlar, qolganlar to'plan-to'plan tashab qo'yilgan aka. Bir ular vabshe kuchli bo'lib ketyapti. Mana bu ularni qarang aka. O'zi mol pulishni foydasi, eng katta foydasi shu asadga mollar, to'g'rimi? Vabshe zo'r chiqib bo'lyapti aka, xudo xolasa mollar. Loy, mana shunaqa zo'r bo'lsin. Ko'pchilik olgan dehqonaga ko'rlarimiz ham niyat qilib olsin, xudo xolasa to'y qilaman deb, otanam hojiga jo'nataman deb, moshina olaman deb sekin sekin erishib olaveradi. Faqat birinchi o'rinda yaxshi niyat qilish kerak. Aksariyat qayerliklar kelib olyapti aka, g'alati aka? O'zimizni vodiyliklar ko'p olyapti aka, xudo xolasa. Andijon, Toshkent ham ko'p beryapsiz Toshkentga ham aka. Toshkentga Angrendan, Ohangrendan ovoz berasiz? Beryapman, beryapman. O'rta saroyga berdim o'tgan hafta aka. O'rta saroyga. Juda yaxshi. Toshkent erkaklarimda urganyapti sekin-sekin mana shunaqa Qirg'izistonning buqalariga. Loyim ulardan urgani urgani mana shunaqa buqalardan boqsa bo'laveradi. Jonivorlar Qirg'izistonning buqalari o'zingizlar bilasizlar, asosan go'sht yo'nalishida i go'sht foiz ham yaxshi beradi. Nech foizgacha zo'r beradi aka? O'zi ko'p aka, biz bu yerda boqayotganlarimiz 60, 61%, 58% mana shunaqalar beryapti aka shvetlarimiz aka, xudo xolasa. O'zimiz boqqan mollar. O'zingizda qushxona bor, o'zingiz so'yaverasiz. Bor, bor aka, xudo xolasa. Hamma yo'q o'zimizda. Tasda yetilgan ham chiqib so'yaveradi. Mana qarang. Jonivorlar. Aka, mana uni qarang, mana, mana, mana uni shvetlarda aka. Aka. Bozora. Vabshe go'zal novoschalar aka, bir-biridan chiroyli. Xudo xolasa aka. Mana shu ikkalasi nechta ketyapti aka? Aka, sotdim 13 milliondan aka ikkalasini. 26 ga. Berdi. Berdim aka. Bu 26 ga ketaveradi. Ketaveradi aka ikkalasi. Xudo xolasa. Mana qarang. Zo'r bu qolar. Yaxshi, kelaverasiz avtomatik yuklar. Yana tanlab-tanlab anovchi Abdulkul bilan. Abdulkul smeshinliklar aka bular. Chatishgan. Nech pul ketadi ancha aka? Aka, 13 dan oz-oz xayri bor aka, o'tib beraman. Mana buni to'qolni ko'rdingiz-a? To'qol. Bu to'qolni ko'rdingiz-a? O, nachikida to'qoldi. Bildingiz-a? Bildim, bildim aka.
Oldular aka mollarni. Aka 13 yarimdan chidan xayr qilib beraman aka, xudo xolasa ikkala to'q oldi. Narigisi bundan ham katta darajada mana aka ko'ring. Bilaman o'sha. O'shani aytibman-da jichcha. Kattaroq varianti. Uni qarang. O'z chekida bo'ldi-yu. Mana ikkita to'qol. Qirg'izistonning molida asosan shoqtol bo'ladi, lekin to'qol juda kam bo'ladi. Buni qarang, ikkinchi to'qolimiz. Ammo mana bu ham hali aytganimiz aka, o'zgacha buqa bo'ladi, ha shema? Vabshi boshqacha bo'ladi aka. Xolos. Jonimlar nasib qilsin aka, birinchi o'rinda. Mashina buqalar boqishlik. Ey rahmat. Mana Greenfordniki ham bor aka. Gibrid talg'ir, smeshinli aka. Juda yaxshi. To'qol so'ragan akalarimiz ham chiqyapti, xudo xolosa. Yig'ib terib ber, nechtaligini desa, unisiga ham onlayn savdo ham qilaveramiz. Ichkariga kiring. Sizni fonga rasmga olib qo'yib buyurlar. Mana shu qadar akamiz bor. O'zingizni kamdan kam ko'rsatamanu. Qanjarbek aka endi baribir bu ishda. Sekin-sekin sizni ham ko'rsatib boray. Xudo xolosa aka, bo'ldi, bo'ldi aka. Bo'ldi aka. Sog' bo'ling. Rahmat. Sekin ko'rsatib olsak. Buni qarang. Ovoz Aminova ham chiqdi. Jonivor, mashalloh. Rahmat, hurmatli gullar, xudo xolosa kelaverasizlar. Lokatsiyalarni aytganimda Telegram kanalimiz bor, Sanjirbek uzun nomlangan. Bu yerga tashlab qo'yamiz, g'arat ekan firma manzili deb. Yoki mana shu yo'lni bo'yida, prezdan. Bu yerdan Polsha bozor yonidan necha kilometr bo'ydi? Bu tomondan. Qancha emas, 2 kilometr bo'lib bo'lmaydi aka, prezdan o'tib, o'tgandan keyin 1 kilometrmi aka, shunaqa aka. Mana shu yerda o'zi yo'lni bo'yida anaqa penoblok sotyapti ekan hozir. Yo'lni bo'yida, penoblok, penoblokda shunaqa darvozaga kirsangiz bo'ldi. Ichkarida firma joylashgan. Yana ham sizlarga qulay qiladigan bo'lsak, yoki siz buni quvvat tomonidan, o'sha tomondan kelsangiz ham chap tomonga ketib ketaverasiz. Eng yaxshi lokatsiyaga, lokatsiyasizlar uchun tashlab qo'yyapmiz. Uzoqingizga yaqin qilish maqsadida. To'g'rimi? To'g'ri, to'g'ri Sanjarbek aka, muqarrab novoshalarni. Go'zal bir-birida. Xudo xolosa kelaverasiz, hurmatli yigitlar. Rahmat, sog' salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rishaylik.